Ikki xil odam eshakdek ishlamay qo'yaversin. Ikki xil odam eshakdek ishlamay qo'yaversin. Ota-onasini roziligini olgan odam eshakdek ishlamay qo'yaversin. Ota-onasiga oq bo'lgan odam eshakdek ishlamay qo'yaversin. Ha, ishlaydi birodarlar. Hamma ishlaydi, ishlashimiz kerak. Hamma ishlaydi, ishlashimiz kerak. Rizq, kasbikor, tijorat qilamiz, bu vojib, bu ibodat. Alloh taologa yozgan rizq kelishi uchun biz mehnatini qilishimiz kerak, buyurilganmiz. Lekin ota-onasiga oq bo'lgan odam eshakdek ishlasa ham biri ikki olmaydi dunyoni o'zida ham. Va ota-onasini rozi qilgan odam eshakdek ishlamasa ham bo'laveradi. Chunki Alloh taolo barakat beradi unga. Oq bo'lgan inson eshakdek qattiq uzoq ishlasa ham bir ikki bo'lmaydi, hayotda baraka topmaydi. Ota-onasining roziligi topgan banda eshakdek ishlamay qo'yaversin bu ham. Ozgina harakat qilib qo'ysa, Alloh taolo barakat beraveradi. Ikki xil odam eshakdek ishlamay qo'yaversin. Ikki xil odam eshakdek ishlamay qo'yaversin. Ota-onasining roziligini olgan odam eshakdek ishlamay qo'yaversin. Ota-onasiga oq bo'lgan odam eshakdek ishlamay qo'yaversin. Ha, ishlaydi birodarlar. Hamma ishlaydi, ishlashimiz kerak. Hamma ishlaydi, ishlashimiz kerak. Rizq, kasbikor, tijorat qilamiz, bu vojib, bu ibodat. Alloh taologa yozgan rizq kelishi uchun biz mehnatini qilishimiz kerak, buyurilganmiz. Lekin ota-onasiga oq bo'lgan odam eshakdek ishlasa ham